Dehqonchilik bilan shug'ullangan fuqarolar yer ulushlariga bo'lgan ijtimoiy to'lovlarning yuqorilaganiga norozi bo'lishmoqda. Unda yerga ekin ekib daromadidan chiqimi ko'p bo'lgan dehqonlar ijtimoiy to'lovlarni to'lashga sharoiti to'g'ri kelmaydi. Shu sabab fuqarolar to'lovlarni ozaytirishni aytishmoqda. Xitoy qalbatatda, Xitoy qalbatatda. Hozir 2-2,5 mingdan aydassak yerdi. Ertang mol olatamiz 1000 so'm, 1,5 ming so'mdan. Bunu urug'ini olib ekamiz, ko'chatini olib ekamiz, uni oqtabay qolibotadi. Ertang buni sotadigan bo'lsak, ertang nolikka deb kelsa, je suvga deb kelsa, qaysinisini to'lashingizni bilib. Endi bir odamni boshiga 500 so'm, 600 so'mdan deb o'tadi. Biz o'sha 8-9 jonga biz qanday qilishimizni bilmaymiz. Bu yerdan daromad topamizmi, yo qayoqdan topishimizni bilmaymiz. Yo Qirg'izistonda ishxona bo'lsa, ekan ishlab, u yoqdan ishlab, bu yoqdan javotiraman bo'lsa, nolikdirdi. Shunda. O'tgan yilda qabul qilingan tarif bo'yicha ijtimoiy to'lov yer ulushi bor har bir fuqaroga 53 so'mdan to'g'ri keladi. Bu esa dehqonlarga og'ir bo'lmoqda. Shu sabab qonunni o'zgartirish taklif qilinmoqda. Taklif qilingan qonunda soliq to'lovlariga o'zgartirishlar kiritilgan. Unda to'lovlar har bir fuqaroga 16-17 so'mdan deb qaralgan. Men o'ylam yilga bir to'lov jangdi bo'ladi. Bir to'lov jangdi. O'shunda 20 sotdan boshlab reseptdan boshlaganda 2 gektardan boshlab turib, tarif hisobdan 2 gektargacha yer ulush olganlar barlig'i norozi bo'lganlar. Biz yerimiz 10 sotlik bo'lsa, 5 sotlik bo'lsa, jo bo'lsa, 50 sotlik bo'lsa, nega biz 2 gadan to'lashimiz kerak? Hozir jumush shtab o'zining jumushini bitirdi. Hisoblarni chiqargandan keyin bizning to'rog'a Abulg'aziyev prezidentga kirib, bu bo'yicha maqullashib chiqsa, ona nizom qaralib, men o'ylayman 1-2 oy, 3 oyning ichida bu chechiladi. Taklif qilingan qonun loyihasida ijtimoiy to'lovlarni to'lashda kam ta'minlangan oilalarning sharoitiga e'tibor qaratilgan. Loyiha bo'yicha har bir fuqaroga 1 yil uchun 200 so'mga yaqin mablag' to'g'ri keladi. Mazkur mablag' dehqonlar uchun o'rta me'yorda. Endi o'sha mizamni chiqarib, yaxshina nalogni azaytib, mana ko'p balalarga dagi yaxshi bo'ladi ele, bizga dele yaxshi bo'ladi ele. Yerdan hozir tushum qilsak dagi o'sha yer o'zini aqtab aytadi. Tushumni azalvatamiz. Shu nalog'im mumkin bo'lsa azaytishin men so'ranaman. Hozirda yerga to'lanuvchi to'lovlarga moratoriy e'lon qilingan. Unga ko'ra aholidan yer ulushi uchun ijtimoiy to'lovlarni to'plash vaqtincha to'xtatildi. Prezidentga jo'natilgan taklif ko'rib chiqilib, jamiyat muhokamasiga qo'yiladi. Qonunga o'zgartirishlarni kirgizish hal bo'lgandan keyingina soliqlar to'plana boshlaydi. Majnun Og'ubek qizi, Qilimjon Nazimat qizi, Argan Qalbek o'g'li, Intimaq.